Vau, qizlarjonlar, shunaqa элегантный, вечерний ko'ylaklarimizni eng chiroylilaridan olib kelganmiz. Bularimizni qaranglar. Вообще chiroyli ichlari, o'zi подъёмник li, ichinglar umuman ko'rinmaydi. Shunaqa свободный bo'lib turadi kiyganinglarda. Eng qismlari rezinkali, o'zi korsetli bularimiz shunaqa chiroyli. Bitta dazmolli asal bo'ladi, qizlar. Kapalakchalari bor. Расцветка lari. Keyin xohlasanglar, bunaqa fasondagi varianti ham bor ekan. Bunimiz ham korsetli, qizlar, bog'lari borda. Bog'ini o'zinglar chiroyli qilib bog'lab olasiz. Mana bog'i, qizlar, tepasiga qo'yib qo'yganmiz. Bundoq qilib orqasiga bundoq bog'lab olasiz. Razmeri standart. Juda chiroyli, qizlar. Shunaqa необычный laridan, shunaqa asallaridan olib kelganmiz. Lekin mana bunisi ham rosa chiroylida, qizlar. Rangini qaranglar, qanaqa chiroyli buni. Vau, dahshat, qizlar, olib olinglar.